Ассаламу алейкум, құрметті достар. Яқында мен Самарқан шәһәрге барып, Самарқан турасында есте қызықарлы фактлар деген бір видеоны алдым ва осы жерде 6-нчы фактымыз бу Имам аль-Бухари хамда Хазрат Хызырлар турасында, демек қызықарлы фактларны тайярлашуға қарекет қылдым. Ушбу видеоны сізге яқты деген үміттемін. 3-та тілді алдық, рус тілі, инглиз тілі, өзбек тілді. Осы пайтта мен өзі Имам аль-Бухари турасында жүзе ем көплеп, демек Уже фактор не ишкема, ва уны тарджимай халы мен үшін хамеши қызығыды, лекен шу сафар, уже деме тарджимай халарын оқиген пайтымды, мен там бердім мүнге. Албатты, барчы хадисларын еққаны, бу қахрамонаны мехнат. Қайсы бір хақиқи, қайсы бір үнші, деме хаққатке тоғыр кемасылген, ушыраны деме әжіраты валыш. Башыда 700 мінге яқын бүген екен, уже деме хадислар. Lekin shu bir mashaqqatlarcha mana shu mehnatni amalga oshirib, hozirda mana bilasizlar, bu haqiqiy bir afsonaviy shaxs. Shundan keyin men o'sha tarjimaxonalarga e'tibor berdim-da, o'sha esingizda bo'lsa, Buxoro amiri unga bir shart qo'ygan ekan. O'sha paytda unda 10 mingdan ortiq bo'lgan shogirdlar bo'lgan, o'sha hamma shogirdlarni yo'qotasan, hech kimga dars bermaysan, faqatgina saroyga kelib meni farzandlarim o'qitasan degan edi Buxoro amiri va o'sha paytda Imom al-Buxoriy aytgan ekan, bilim hech qachon odamni orqasidan quvmaydi. Menimcha bu tilloga teng gaplar va hozirda biz mana Toshkent shahrida Imom al-Buxoriyni kinosini demak suratga olish jarayonidamiz va men o'zim bir baxtiyor inson deb bilaman, chunki hayotda meni 3-ta orzuim bor o'sha kino nuqtai nazaridan. Demak, birinchisi bu agarda jahon klassikasi bo'lsa, bu Sherlock Holmes asaridagi demak Sir Arthur Conan Doyle kitobida professor James Moriarty'ni demak rolini ijro etish, agarda tarixiy nuqtai nazaridan bo'lsa, bu aynan D'Artagnan'ni. Agarda jahon tarixidan, agarda o'zimizni milliy tarixdan bo'ladigan bo'lsa, meni orzuim bu aynan Imom al-Buxoriyni rolini ijro etish edi. Va bugunda meni orzuim demak amalga oshdi. Bugun bu yerda Toshkent shahrida Xastimon masjidida men 32-34 yoshga kirgan Imom al-Buxoriyni demak rolini menga berishdi va hozirda barcha filmka jarayonini biz tugatdik. Men shu narsadan juda ham xursandman, o'zi hayotimda 7-tagina tarixiy qahramon bor xolos. O'zi birinchisi bu Madlen Albright, keyin Winston Churchill, Mirzo Ulug'bek, Avram Linkoln, Nelson Mandela, hamda ikkitasi bu agar tanigan bo'lsanglar, bu Hindistonning bosh vaziri bo'lgan shunaqa bir Mahatma Gandhi degan va eng oxirgisi, lekin bu inson men uchun nomer 1, bu Imom al-Buxoriy. Mana shu 7 ta shaxs. Aytgancha sizlarda ham shunaqa bir sizlar hurmat qiladigan tarix nuqtai nazaridan shaxslar bormi? Agar o'shalar bo'lsa, iltimos ushbu videoning tagida demak sharhlatda qoldirsanglar, har birini o'qib sizlarga javob berishga harakat qilardim. Ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin va mana shu kinoning chiqishini birgalikda kutamiz Mr. Otabek TV kanalida. Hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.